Studiya tayyor. Operatorlar joy-joyiga. Mehmonlar kirishdi. Jamoa chayqolashdi. Boshlanishiga bir necha soniya qoldi. 5, 4, 3, 2, 1. O'zsanoatqurilishbank raqamli innovatsiyalar va zamonaviy bank xizmatlari. Bu yo'nalishda Sanoatqurilishbank amaliy yechimlarni hal qilyapti. Nima bo'g'imga qarab yurish kerak ekanligini aniq chiqarib bera olamiz. Mikroloyihalarni tashkil etish yo'lga qo'yiladi mexanizm. Firibgarliklarni oldini olish maqsadida 39% ga kamayganligini baralla aytish mumkin. Shaxsiy menejer bu nafaqat mijoz uchun bankir, u mijozning ishonchli bir hamkoriga aylanadi.